Avvalambor assalomu alaykum barchangizga. Mana kech bo'lsa ham mana 53 ta odam ko'ryapti bizni, tomosha qilyapti Zoom darsimiz orqali. Xo'p, bugun darsimizda 3-chi dars, ya'ni Turk litsey kitobini algebra mavzu bo'limini xonalar tushunchasi, ya'ni test 1da uyga vazifa qilib berib yuborgandik. Demak, mana shu test 1da hozir sizlar bilan birgalikda tahlilini ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, tahlilda asosan munozara bilan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hamma o'zini fikrini bildirsa, hammadan baribir har xilcha usul chiqadi. Xo'p, demak, vaqt o'tkazmay, demak, biz boshladik. Xo'p, birinchi test. Demak, hamma ko'rinyapti. Xo'p, demak, bizga aytyapti. Demak, chat ovoz yo'q debdi. Xo'p, demak, shu savolga javob o'tsam, ovoz yo'q bo'lishi menimcha bizda aybimiz emas. Bizdan boryapti shekilli. Mikrofoningizda karneyni tekshirib ko'ringda. Karney degan tepada funksiya bor. O'shani tekshirib ko'rsangiz chiqadi. Xo'p, demak, birinchi test. ABC 2 990 990 990. Ya'ni ko'paytirsa qandaydir sonni. Mana shu teng bo'lar ekan. Savol aytayapti. ABC'larning har biri bir raqamni ifoda etsa B topilsin, deyapti. Kimda qanaqa taklif bor? Kim shuni ishladi? Xo'p, demak, iltimos ekranga chizib tashlamaysizlar. Uzurku xalaq berganlar chiqarib yuboraman lekin. Chunki birovlar ko'rinmay qolyapti-da chizganlaringizdan so'ng. Xo'p, demak, birinchi misolni qaytamiz. Birinchi misolda kim qanaqa ishladi uyga vazifani? Aha. Xo'p, demak, birinchi misol. E'tibor qaratsangiz, ABC bu yerda 3 xonali son. Demak, 3 xonali sonni 2 ga ko'paytirsak, mana bu 2 ga 2 ni C ga ko'paytirganimizni qayerdan yozganmiz? Mana bu yerdan yoziladimi? Mana bu yerdan, bu yerdan. Xo'p, demak, tushunarli bo'lish uchun raqamlab chiqaman. Savol: mana bu 2 C ga, A ga, B ga ko'paytirilganda birinchi ustunga yoziladimi, ikkinchi ustunga yoziladimi yoki uchinchi ustunga? Kimda javob bor? Ya'ni 2 ga yoziladi, to'g'ri. Demak, ABC ni 2 ga ko'paytirsak, ABC ni 2 ga ko'paytirsak 990 chiqyapti ekan-a. Endi shunday raqam bor ekan, ya'ni C ni 2 ga ko'paytirganimizda 0 chiqishi kerak ekan. Xo'p, savol: C ni nechiga teng? C 0 yoki 5 ga teng bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, endi unda B nechiga teng bo'ladi? Endi shu yerda ikkita holat. Endi shu yerda shunday, endi shu yerda ikkita holatni ko'ramiz. Ya'ni B ni o'rniga agar 4 qo'yadigan bo'lsak, 4 ga 2 8 9 yetmayapti, to'g'rimi? Demak, mana bu C 0 ni ola olmaymiz ekan. Sen oldu ololmaymiz. Sababi mana bu agar B ga 4 qo'yadigan bo'lsak, 4 kari 2 8 bo'lib, mana bu 0 ko'paytirgan vaqt bo'lmay qoladi. O'shaning uchun 0 ni olmadik. 5 ni olganimiz sababi qandaydir A, B, C sonni 2 ga ko'paytirganimizda mana shu C ni o'rniga, hozir mana o'chirib, C ni o'rniga 0 yozadigan bo'lsam, B ni hozir biz 4 deb belgilash kirityapmiz-ku. O'sha B ni o'rniga 4 yozadigan bo'lsam, mana o'chirib 4 yozadigan bo'lsam 90 ni bermay qoladi. Ya'ni 80 bo'lib qoladi. O'chaning uchun biz C 0 ni ola olmaymiz, C 5 ni ola olamiz. Demak, buni o'chirib C o'rniga 5 qo'yamiz. Va B o'rniga 4 qo'yib hisoblab ko'ramiz. Xo'p, endi e'tibor qarating shu yerda diqqat bilan.
2 kere 5 10 bir dilda 2 kere 4 8 bir dilda bilan 9. Endi savol. Bizda javob mana natija 990 chiqishi kerak. Lekin ana nechiga ko'paytirsak 9 chiqadi. 2 ni nechiga ko'paytirsak 9 chiqadi. Shunday natural son bo'lishi kerak. 2 ko'paytirib a 9. Shunaqa a bormi raqam? Demak yo'q. Demak 4 olganimiz b-ga xato ekan. Endi b-ga 4 emas, 9 olaman. Tushunarli? Nimaga 9 olindi? Hop, sababi mana buni o'chiradigan bo'lsak, keling. B-ni o'rniga 9 qo'yaman. Yaxshilab e'tibor qarating. 9 qo'yaman. Va buni o'chiraman. Keyin qandaydir mana A yozdim. Ya'ni belgilash kiritdik. Demak, S teng 5, B teng 9. Endi A 95 ni 2 ga ko'paytirib ko'raman. Hop, 2 kere 5 10 bir dilda. 2 kere 9 18 bir dilda bilan 19. Yana bir dilda. Demek A nechga teng ekan shu yerdan? 4 ga teng. Demek 4 kere 2 8 bir dilda bilan 9. Demek bizni sonlarimiz A teng ekan 4 ga, B teng ekan 9 ga, S teng ekan 5 ga. Demek bizni savolimizda B topilsin degan, o'shaning uchun 9 degan javob. Kim tushunmadi? Ha, uy. Demek yaxshi, birinchi hammaga tushunarli birinchi misol. Aha, xo'p, endi ikkinchi misolga o'tamiz. Xo'p, demak, ikkinchi misolimiz bizda beryapti-kan mana. Xo'p, tepadagi chiziqcha turklarda, ya'ni xona birligi hisoblanar ekan, ya'ni A va chiziqcha degan bu ikki xonali son degan ekan. Ikki xonali son. Xo'p, demak, aha, xo'p. Qaysi javob chiqdi? Aha. Bir. Xo'p, demak, tekshirib ko'ramiz. Xo'p. To'g'ri. Kimda bir chiqqan bo'lsa, to'g'ri javob. Xo'p, bularni bekorga yozganim yo'q. Hozir tushuntiraman. Ya'ni endi e'tibor qarating. Sizga bitta savol. 93. Bu ikki xonali son. Mana shu 93 da biz 9 ko'paytirib 10 qo'shib 3 ko'paytirib 1 deb yozib olsak bo'ladimi? Ya'ni xohlagan sonni A ko'paytirib 10 qo'shib S ko'paytirib 1 qilib yozishimiz mumkin. Ya'ni A'si ikki xonali sondi. Xo'p, endi boshqa misolni ko'ramiz. Yana bitta. 37 teng 3 ko'paytirib 10 qo'shib 7 ko'paytirib 1. Tushunarli? Hozir mana shu xossadan foydalanamiz. Demak, buni o'chirib tashlayman.
Xo'p, buni hammasini o'chiradigan bo'lsak, bu ham kerak emas i mana bular ham endi shart emas. Xo'p, endi e'tibor qarating. A B ni men mana bunda yozaman. Xo'p, A ona plus B. I B sini yozaman men 10B plus S. S A ni yozaman 10S plus A. Tushunarli? I keyingilari ham shunday ketadi. 10A plus A 10B plus B 10C plus C. Endi mana shu suratni o'rniga mana bularni qo'yaman. Makhraj o'rniga shuni qo'yaman. 10A qo'shuv B 10B qo'shuv C 10C qo'shuv A. Taqsim 11A 11B 11C teng. Xo'p, shu yerda e'tibor qarating, men mana bu yerda mana bu A B B C C A o'rniga mana bular qo'yib chiqdim. I A B B C C ikki xonali sonlarni o'rniga esa mana bular qo'yib chiqdim. Va natijada mana bu hosil bo'ldi. Endi mana shu yerdan A ga A'ni qo'shaman, B ga B'ni qo'shaman, C ga C'ni qo'shaman. Shunda bizda qolyapti 11A qo'shuv, ya'ni mana A ga A ni qo'shdim, B ga B ni qo'shdim, C ga C ni qo'shdim. 11A qo'shuv 11B qo'shuv 11C taqsim 11A qo'shuv 11B qo'shuv 11C. Natijada bizda bir xil bo'lib qoldi. Endi o'shalarni qisqartiradigan bo'lsak, ya'ni mana hammasini qisqartiradigan bo'lsak, javobimiz 1 chiqar ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz mana A javob edi. Hamma tushunarli bu. Demak, yaxshi tushunarli bo'lgan bo'lsa, hamma ustozlardan iltimos qilardim, agar savol yo'q bo'lsa yo tushunmagan joy yo'q bo'lsa, mikrofonni o'chirib qo'yib o'chirib qo'ysa yaxshi bo'lar, chunki bu videoga olinyapti, ko'ra olmaganlar uchun YouTube kanalimizga, Telegramga joylanadi. O'shaning uchun ozgina shovqin bo'lib qolyapti. Xo'p, 3-misol. 3-misol sanoq sistemasi ekan. To'g'risi men o'zim sanoq sistemasi esimdan chiqib ketgan ozgina. O'shaning uchun buni tashlab ketsak degandim. Yo informatiklar bo'lsa aytsam yozib turardim. Xo'p, demak, 3-misolga B javob. To'g'ri. Demak, 3-misolga B javob. Xo'p, 4-misol ham sanoq sistema. To'g'ri, sanoq sistema men yodimdan ko'tarilgan. O'shaning uchun 4 ni ham tashlab ketamiz. Ya'ni 4 ni ham hozir javobini aytib ketaman lekin 4 dagi C javob ekan. 4-niki C javob. Xo'p, 5-chi. Demak, 5-chi mana algebramiz. Xo'p, 5-misol. A teng ekan mana shunga, B teng ekan shunga. A ayrilgan B teng ekan 9918 bo'lsa deyapti. B ayrilgan C'ni toping deyapti. Endi mana bu yerda ayirish, ko'paytirish emas. Shunga e'tiborli bo'ling, ayirish. Demak, yozib olaman. Xo'p, demak, boyagi xossadan foydalanaman. A teng bizda 7a 6bc. Mana bu birliklar xonasida, mana bu keyin shuni boshqacha rangda yozing. Yaxshiroq ko'rinish uchun. C emas birliklar xonasida, B emas o'nliklar xonasida, 6 emas yuzliklar xonasida, ya'ni 10 ning kvadrati, A emas mingliklar xonasida, 7 emas 10 mingliklar xonasida. Endi nimaga bunga ajrata oldim? Sababi men hozir mana shuni mana bunda yozaman. 7 ko'paytirib 10 darajasi 4 qo'shuv. A ko'paytirib 10 darajasi 3 qo'shuv. 6 ko'paytirib 10 darajasi kvadrat qo'shuv. B ko'paytirib 10 qo'shuv C. Hamma tushunda mana shunga. Xo'p, B teng ekan 6A qo'shuv. 6A qo'shuv, uzr, qo'shuv emas, 7C va B. 6A, 7C, keyingisi B. Teng. Buni ham xuddi shu tartibda yoza olaman. 6 ko'paytirilgan. 10 darajasi.
4 qo'shuv. A ko'paytirilgan 10 darajasi 3 qo'shuv. 7 ko'paytirilgan 10 darajasi 2 qo'shuv. S ko'paytiruv 10 qo'shilgan B. Xo'p, demak ajratib oldik. Demak, mana bu kerak emas, bizga xalaq beradi mana bunimiz. Chalg'itadi. Endi bizdan so'ralayotgan savol A ayrilgan B. Mana shuni so'rayapti. Xo'p, demak, mana shundan, ya'ni A ning o'rniga mana bu hammasini qo'yaman. Keling, shuni shunday qilib, kopirovat qilaman dona. Mana bu yerga joylashtiraman. Mana. Tushunarli? Ya'ni A ning o'rniga mana buni qo'ydim. Mana A ning o'rniga, mana A ning o'rniga mana bu yoyganimni qo'yib chiqdim. Xo'p, endi ayrilgan qilaman. Keling, ikkinchisini qizilda yozaman. Ayrilgan. Endi B ning o'rniga, mana B ning o'rniga mana bu yoyganimni qo'yib chiqaman. Minusni hisobiga hammasini ishorasi minus bo'lib chiqadi mana bu yerdagi. Hammasiniki. Demak, minusda 6 ko'paytir 10 darajasi 4, minusda A ko'paytir 10 ning kubi, minusda 7 ko'paytir 10 darajasi kvadrat. Xo'p, minusda S ko'paytir 10, minusda B. Mana shu ayrimamizning qiymati bizga berilgan. Ya'ni mana 9918. Mana A dan buni ayirsak 9918 ga teng deyapti. Demak, o'sha A ning o'rniga 9918 yozaman, ya'ni ayrilgan B ga. 9918. Endi e'tibor qaratgan bo'lsangiz, yana qaytaraman. A ni yoydim. Xuddi birinchi misol, ikkinchi misolga o'xshab, B ni ham yoydim. Natijada mana bundan A dan B ni ayirdim. Sababi bizga A ayrilgan B bergan 9918. Xo'p, endi ayirganimizda natija 9918 chiqyapti-kan. Endi mana shu yerda e'tibor bersak, qisqaradiganlar bor. Ya'ni mana A ko'paytir 10 ning kubi bilan A ko'paytir 10 ning kubi qisqaradi. Sababi plus minus qarama-qarshi ishora. Xo'p, yana qisqaradiganlar topsak, demak, boshqa yo'q ekan qisqaradigan. Endi ixchamlaymiz. E'tibor qarating. 7 ko'paytir 10 darajasi 4 da, 6 ko'paytir 10 darajasi 4 da, ikkalasida ham 10 darajasi 4 bor. O'shani qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, 10 darajasi 4 qilib, natijada bizda 7 ayrilgan 6 qoladi. Qo'shuv. Xo'p, e'tibor qarating, mana bu 6 ko'paytir 10 darajasi kvadrat, mana bu ham 7 ko'paytir 10 darajasi kvadrat. Ikkalasidan 10 darajasi kvadrat chiqaradigan bo'lsak, 6 ayrilgan 7 qoladi. Xo'p, mana bu 10b, mana bu yerda minus b. Demak, 10b dan b ni ayiradigan bo'lsak, plus 9b qoladi. Mana bu c, mana bu minus 10c. Xo'p, c ga minus 10c ni ayiradigan bo'lsak, minus 9c chiqadi. Teng ekan shu 9918 ga. Xo'p, demak, mana bu ikkalasini hisoblaymiz. Mana bu 1 bo'lib ketadi, mana bu ham 1 bo'lib ketadi. Minus 1 bo'ladi. Natijada mana bu ishorasi o'zgaradi. Keling, shuni o'chiraman. Va mana yerga minus yozaman. Xo'p, demak, mana bu yer hammaga tushunarlimi? A ni yoyganim, B ni yoyganim. Demak, hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa, men mana shu yerda o'chiraman, chunki bizga joy kerak ozgina. Xo'p, demak, mana A ni o'chirdim. Hamda B ni o'chirdim. Mana. Xo'p, va mana bu yerda davom etayotgan narsamni, mana bu yerda davom etayotgan narsani davom ettiraman. Xo'p, demak, 10 darajasi 4. Qalamchani olamiz. Xo'p, 10 darajasi 4. 10.000 ayrilgan. 10 ning kvadrati 100 bo'ladi. Qo'shilgan. Mana bu ikkalasida e'tibor qilsangiz, bu ikkalasida ham mana 9 bor. O'sha 9 ni qavsdan tashqariga chiqarib yuboraman. Natijada B minus C qoladi. Shu teng ekan 9918 ga. Demak, bu yoq oson ish bo'ldi. 9 chiqaradigan bo'lsak B minus C teng ekan 9918 ayrilgan 10.000 qo'shilgan 100. Demak, 9 ko'paytiruv b minus c, demak, ikkalasini hisoblab qo'ysak, nechta chiqadi?
18 demek doğru. Demek 18 eken. Demek b minus teng eken. Hop 9 bilan 18. Hop eslatib o'taman, Zoom dasturi 40 minutda o'chib qolar ekan, 40-45 minutda. O'shaning uchun hozir hamma chiqib ketdi. Hop, demak, 1-2 minut kutak, sabr qiling. 26 ta edi boya 60 tadan ziyod o'qituvchi hamda abituriyentlarimiz eshitayotgan edi. 35 ta, 36 ta, 37, 38. Yo yo hala endi. Hozir 45 ta, 46 ta. Boy 60 ta obunachi kuzatayotganda o'shalar ham kirib olsin, mana xatyavr 50 tasi kirsin, qolgani video zapisini ham ko'raveradi. 60 tadan ko'p kirdi. Ha, shunday. 47 ta. Ha. 48. Ah, xo'p. Davom etamiz endi. Ha, vaqt. Aha. Darsdan tashqari keyinroq berarman agar kutubxonamiz. Aha. Aha, xo'p. Endi boya Zoomdan dastur chiqib ketgandi, chunki 45 minutda Zoom uzib qo'yapti. O'shanda mana bu yerda qolgandik, ya'ni 9 dan 18 ga qisqartiramiz, shunda badan sanayersak 2 qolardi. Demak, biz to'g'ri javobimiz mana 2 ekan, mana B javob. Eng asosiysi mana buni yoyishni o'rganasiz bo'ldi mana bu. Mana bu. Yoyishni o'rgansangiz va ikkalasini ayirib qo'ysangiz, o'zi tayyor kelib qoladi sizga mana b minusi. Tushunali-ya? Xo'p, demak, navbatdagi misolga o'tamiz. 6-chi misol. Har biri kamida 5 xonali bo'lgan 5 ta sonning o'nlar xonasi 3 tadan, yuzlar xonasi 6 tadan orttirilib minglar xonasi esa bittadan kamaytirilsa, bu sonlar yig'indisi qanchaga kamayadi? Xo'p, demak, son yozib olamiz, mana. Xo'p, bizda kamida 5 xonali deyapti. Demak, 5 xonali son yozib olaman. A, B, C, D, E. Mana, 5 xonali son shu. Xo'p, endi 5 ta sonning o'nlar xonasi 3 tadan, yuzlar xonasi 6 tadan orttirilyapti. Demak, o'nlar xonamizdagi o'nlar xonamizda mana d turibdi. Demak, o'sha d 3 taga orttirilyapti. Yuzlar xonasida mana s turibdi yuzlar xonasida. O'sha s 6 taga orttirilyapti. Xo'p, minglar xonamizda mana minglar xonamizda b turibdi. O'sha bittaga kamaytirildi. Xo'p, natijada mana bunaqa son hosil bo'ladi, buni e'tibor qarating. A b minus 1. Xo'p, demak, s plus 6, d plus 3 hamda e. Mana shu xonali son hosil bo'ladi. Endi savol aytayapti. Bu sonlar yig'indisi qanchaga kamayadi? Kimda qanday taklif bor? Menda bor. Aha. Qarang, eng kam 5 xonali son deganimda men 10 ming deb oldim. Mhm. Keyingisi
Demek cevabımız 1850. Doğru. 1850 ki kamaydı. Doğru cevap. Hop demek siz rakam tanla olgan ekan. Son tanla olgan. Doğru. Aha. Şunday. Yani o rakam tanlash xususiy holatda o. İyi mana bu hozir iloji boricha men xususiy holatdan o'rgatmayman. Iloji boricha ilmiy o'rgatishga harakat qilaman. Xo'p, demak, mana A B C D 5 xonali son. O'shandan 5 xonali sondan 5 ta son bor ekan. Bizga mana bu qiziqtirmaydi hozircha. Qiziqtiradigan mana bu. Mana shu nima bo'lar ekan deb qiziqyapmiz. Endi mana shuni boyagi o'rganganimizdek yoyaman bittalab teng. Xo'p, demak, yoyadigan bo'lsak, demak, oxirgisiga 1, undan oldingisi 10, undan oldingi 10 ning kvadrati, undan oldingi 10 ning kubi va oxirgisi 10 ning 4-chi darajasi. Demak, yozib oldim. A ko'paytiruv 10 ning 4-chisi qo'shuv B minus 1 ko'paytiruv 10 ning 3-chisi qo'shuv S plus 6 ko'paytirilgan 10 ning kvadrati qo'shuv. Hop, mana bu yerda yozamiz. Qo'shilgan D plus 3 ko'paytirilgan 10 qo'shuv Y teng. Hamma tushundi mana shunga yoyganimga. Endi mana bu qavslarda hadma-had ko'paytirib chiqaman mana. Demak, keling shuni davomini boshqa rangda yozaylik, ajralib tursin. Demak, A ko'paytirilgan 10 darajasi 4 qo'shuv B ko'paytirilgan 10 darajasi 3 qo'shuv S ko'paytirilgan 10 darajasi kvadrat qo'shuv D ko'paytirilgan 10 qo'shuv Y. Endi e'tibor qilsangiz, men mana bu 1 ga ko'paytirganimda 10 ni kubiga yozganim yo'q. 6 ni 10 ni kvadratga ko'paytirganimda yozganim yo'q. 3 ni 10 ga ko'paytirganimga yozganim yo'q. O'shani mana bu yerda alohida hisoblab olaman. Xo'p, minus 1 ni 10 ni kubiga ko'paytirsam minus 1000 hosil bo'ladi. Qo'shuv. 6 ni 10 ni kvadratga ko'paytirsak 600 hosil bo'ladi. Qo'shuv. 3 ni 10 ga ko'paytirsam 30 hosil bo'ladi. Teng. Xo'p, minus 1000 ga plus 600 minus 400 bo'ladi. Minus 400 ga 30 minus 370 bo'ladi. Demak, mana shuning orqasiga mana minus 370 yozib qo'yaman. Tushunarli, 370 qayerdan kelgan? Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa mana buni o'chirib tashlaymiz. Kerak emas bu. Endi e'tibor qarating. Mana bu nimani beradi bizga? Mana bu. Ya'ni mana shu 5 xonali son mana bunga teng, to'g'rimi? Mana bunga teng. Mana shu qismi A B C D E. Demak, yozib olaman o'shaning o'rniga. Demak, buni davomi, mana buni davomi. Mana bu yerga yozamiz. Ixchamroq tursin. A B C D E minus 370. Demak, mana shundan nechta bor bizda? Mana shartni boshida 5 ta deyilgan. Mana 5 ta deb yozib qo'yganmiz. Shuni. Mana 5 ta deyilgan. Demak, mana shuni 5 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 5 ga ko'paytirganmiz, natijasida 5 ta A B C D E minus 3 ko'paytiruv 5 ko'paytiruv 370. Demak, ko'paytirib olamiz. Teng. 5 ta A B C D E minusda
1850. Endi mana shu yerga e'tibor qilsangiz, 5 ta A, B, C, D, E sonimiz qanchaga kamayapti? 1850 ga kamayapti bizdan. Mana shu kamayishini so'rayotgandi mana, ya'ni bu sonlar yig'indisini qanchaga kamayadi deb. Demak, mana shu sonlar yig'indisi, yig'indisi degani 5 ga ko'paytmasdi, chunki 5 ta son ko'p yurdi. Mana 5 ga ko'paytmas mana shuni. 1850 ga kamayapti. Tushunarli ishlanishi. Asosiysi mana shuni yoysak va mana buni yoyishni bilsak bo'ldi, demak chiqar ekan bu yer. Xo'p, demak navbatda misol. 7-chi misol. Abasi ketma-ket tog' sonlar ekan. Keling, abasi ketma-ket tog' sonlar shartini yozib olamiz. Xo'p, demak tog' son bo'lish uchun agar A teng bo'lsa qandaydir n ga, B teng bo'lish kerak n plus nechiga? 2 ga. Agar 1 ga bo'lib qolsa juft bo'lib qoladi. A'ni tog' qildik, ya'ni n bu tog' son. Tog' son. Endi n ga yana 2 ni qo'shadigan bo'lsa, yana tog' son hosil bo'ladi. C teng ekan, shunda n plus necha bo'ladi? N plus 4. Va mana bu yerdagi 2 ko'paytirib b ayrilgansa, taqsim a ning o'rniga mana shularni qo'yaman. Demak, hisob-kitob boshladik. Demak, 2 ko'paytirilgan b minus c taqsim a. Mana shuni so'rayotganda, demak b ning o'rniga n plus 2 qo'yaman. N plus 2 minus c ning o'rniga n plus 4 qo'yaman. Keling, qavs ko'rib turing boshlanishiga. Taqsim, xo'p, a ning o'rniga n ni qo'yaman. Xo'p, qavslar xatmaqda ochib chiqamiz. 2n plus 4 minus n minus 4 taqsim n. Demak, 2n dan n ayiradigan bo'lsak n qoladi. N minus 4 bilan plus 4 qisqarib ketadi. Taqsim n ekan. N denga bo'ladigan bo'lsak 1 degan natijani olamiz. Shu bilan 7-chi misolimizga e javob. Tushunarli. Xo'p, demak yaxshi. 8-chi misol. Demak, asosiy narsalar tagiga qizil chiziq chizib qo'yaman. A, B va C da 2 xonali son. Demak, A, B bilan C da 2 xonali ekan. Sonlar bo'lib, B ni 5 ta orttiryapmiz. D esa 5 ta kamaytirilyapti. Agar hosil qilingan sonlar ko'paytmasi, ya'ni a b c d ning ko'paytmasidan 50 taga ko'p bo'lsa deyapti. A b minus c dan toping deyapti. Xo'p, demak 50 taga degan so'zga ham ahamiyat beramiz. Demak, sonlarni yozib olaman. Demak, 2 xonali son bor ekan. Xo'p, demak birinchisi a ekan, ikkinchisi c ekan. Endi aytayapti. Bana 5 taga orttirib. Demek bana 5 taga orttirib yozadigan bo'lsak, A B plus 5 bo'ladi. Endi ikkinchi sonda aytayapti. D ni 5 taga kamaytirsak deyapti. Demek C D minus 5 bo'ladi. Tushunarli hammaga shu yer. Demak, yaxshi, tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi mana shu nuqtagacha bo'lganini men hozir yozib oldim shartini, ya'ni mana shuna hosil bo'lar ekan. Endi nuqtadan keyin gap o'qiyman. Agar hosil qilingan sonlar ko'paytmasi, A B va C D ning ko'paytmasidan 50 taga ko'p bo'lsa deyapti. Demak, o'sha hosil qilingan sonlar ko'paytmasini ko'paytiraman, ya'ni mana shu ikkita hosil qilinganlarni ko'paytiraman. A B plus 5 ko'paytirilgan. Bu 2 xonali son bu. Ya'ni algebrik ifoda qilib ishlab ketmek. C D minus 5. Mana. Eslatib o'taman, bular 2 xonali son, algebrik ifoda qilib ishlab ketmaylik. Demak, o'shandan ayirganimda A B 2 xonali sonda hamda C D 2 xonali sonda ko'paytmasdan. Mana shu 50 ga teng ekan.
Endi bizda mana bu ikki xonali sonni men mana bunday deb yozishim mumkin. 10a qo'shuv b plus 5. To'g'rimi? Hop, demak s d minus 5 deya mana bunday yozishim mumkin. 10 s plus d minus 5. Hop, demak mana shu ikkalasini, ya'ni mana bular o'rniga o'shani olib borib qo'yaman. Mana buni o'rniga bunu qo'yaman. Bunun örneği ise bana bunu koyamam. Ne? 10'lik yana kaytaraman. Misal için 93 olsa bunu 9 köpaytırı 10 koşu 3 diye alalımız. Misal için A bu son olsa A köpaytırı 10 koşu bu deyip geçişki hakkımız var. Demek devam etmemiz. Mana bunu o'rniga mana buni olib borib qo'yapman. E'tibor qarating. 10 a plus 5 minus plus 5 ko'paytirilgan 10 s plus d minus 5 ayrilgan. Xo'p, a buni ham yoyilmasini qo'yib olay, keling. 10 a plus b 10 s plus d teng ekan shu 50 ga. Mana endi bu algebrik ifoda bo'ldi. Tushunarli? Endi bemalol hadma-had ko'paytirishimiz mumkin. Demak, hadma-had ko'paytirgan natijasini yozaman. Demak, birinchisini bunga ko'paytiraman. 100 a'si plus 10 a'di 50 a. 5 bo'lib qoldi zo'r 50 ga mana. Aha. Plus 10 bo'ladi, chunki mana bunga ko'paytirilyapti. 10 basa plus bada. Aha. 5 bani o'zi to'g'ri. Endi 5 ni ko'paytiramiz har birtasiga. 50 s minus 5 5 da hozir mana shu yerda orqa sayfasiga o'chirib tashlaydi. Xo'p, demak mana bu kerak emas. Mana bu kerak emas. Bo'ldi. Davom etamiz endi. Xo'p, 5 da qolgandik va minus 25. Demak, mana bu birinchi qavsni ko'paytirib chiqdik. Endi ikkinchi qavsni ko'paytiramiz minus ishora bilan. Keling shuni qizilda yozaman, atayin ajralib turish uchun. Minus. Xo'p, 10 a ni 10 s ga ko'paytiramiz. 100 a si. Aha. Minus 10 a di. Aha. Minus 10 b si. Minus b'da. Mana shuni qiymati 50 ga teng. Ekranni shunday aylantiring. 100 a bilan 100 a o'chiriladi. Aha. Demak 100 a bilan 100 a o'chiriladi. 10 a da bilan 10 a da o'chiriladi. 10 b bilan 10 b o'chiriladi. B da bilan B da o'chiriladi. Xo'p, boshqa menimcha qolmadi, to'g'rimi? Shunday. Endi mana buni o'chirib tashlayveray, mana buni. Hamma tushunda mana shunga. Demak, yaxshi, demak shuni o'chirib tashlayman, mana. Xo'p, demak o'chirib tashladik. Shartidagi narsalarni ham o'chiraman va shartini ozgina kichraytirib qo'yaman. Mana. Joy kengaydi. Demak, qolgan narsa birinchi minus 50 ga qolibdi. Mana birinchida turibdi, e'tibor qiling. Mana birinchida minus 50 ga minus 5 b plus 50 s plus 5 d va minus 25 va 50 qoldi bu yoqda. Endi yozishni boshladim. Demak, qolgan narsani birinchi yozib olaman. 50 a minus 5 b
plus 50 sa plus 5 da teng deyman 50 plus 25 ga. Ya'ni minus 25 bu yoqqa plus bo'lib ketdi. Xo'p, endi e'tibor qarasangiz, mana bu ikkalasida ham mana bu ikkisida ham 5 bor, minus 5 bor. O'sha minus 5 chiqaradigan bo'lsak 10a plus b qoladi. Tushunali? Xo'p, mana bu ikkisida ham 5 bor. Demak 5 chiqaradigan bo'lsak 10c plus d teng ekan 75 ga. Endi savol. Mana bu nima berardi bizga? Mana bucha. Minus 5 ab, ya'ni ab 2 xonali son, plus 5 c d. Uzr, yo'tal gap qoldi, teng. Xo'p, 75. Endi minusga ko'paytirib olaman. Endi nimaga aynan minusga ko'paytir degan savolga mana e'tibor qarating. Minusga ko'paytirganimda 5ab minus 5cd teng 75. Va natijada hammasini 5 ga qisqartira oladigan bo'lsak, yo 25 emas. 15 qoladi. Minusda 15. Minus mana yerda 75, to'g'ri. Mana minus 75 va minus 15 qoldi. Tushunarli hammaga? Demak 8-chi misolimizga D javob. Bu asosiy mavzumizda, ya'ni qandaydir A, B, C, D ni yoyishni o'rgansangiz, bo'ldi. Misollar chiqib keladi. 9-chi misol. A, B, C natural sonlar bo'lib, 4A 2b minus 4 c minus 1 lar aynan bir natural sonni ifoda etganligi ma'lum bo'lsa, c ni 39 bilan 45 orasidagi qiymatini toping. Xo'p, demak qiymatini topishga harakat qilamiz. Demak a va c natural son ekan, mana shartga kichkina qilib yozib qo'yamiz. A va c. Demak natural son bizga beriladi. 4a 2b minus 4 hamda c minus 1 lar aynan bir natural sonni ifoda etsa deyapti. Demak aynan bir natural son degani uchun mana shuni har bittasi bir-biriga teng. Keling mana o'chiraman, mana buni o'chiraman va o'rniga teng qo'yaman mana. Teng. 2b minus 4 ham teng c minus 1 ga. Endi shu shartni qanoatlantiruvchi va c imiz 39 dan katta lekin 45 oralig'ida bo'lgan shunday son topib olishimiz kerak. Endi mana bu yerga e'tibor qarating, ozgina mantiqni ishlatamiz. 4a bilan c minus 1 teng bo'lishi kerak, to'g'rimi? Endi teng bo'lsa, bu 4a degani bu juft sonmi? Endi c minus 1 ham nima bo'lishi kerak? Juft son bo'lishga majbur. Endi 4a juft son bo'lsa, c minus 1 juft son bo'lsa, c emas, aniq tog' son ekan. Chunki tog' sondan birday bo'lsa, juft son hosil bo'ladi. Tushunali? Xo'p, endi nima qilamiz? Katta deymiz 39 dan, 2b minus 4 ni katta deymiz 39 dan, c minus 1 ni ham katta deb 39 dan, ularning qiymatini topamiz. Keyin 45 dan kichik deb tenglashtirib olib, tengsizlik sistemasini tuzib, shularni topamiz manimcha. Ha, yaxshi. 39 kichkina, ya'ni c minus 1 deyapti. Demak minus 1 ni ayirib tashlasa ikkita tomondan. Keling shuni o'chiraman. Mana minus 1 ni ayirdim. Kichkina c minus 1, kichkina 45 ayrilgan 1. Demak 38 kichkina c minus 1, kichkina demak mana bu 44 dan.
Endi s minus 1 emas 38 u 44 oralig'ida son ekan. Xo'p, endi s minus 1 shu oralig'da son bo'lsa, 38 keling shuni boshqarangda yozing, yaxshilab ajralib tursin, chalkashib ketmasligi uchun. Demak, o'sha 38 4a hamda 44 ham mana shu oralig'ga tegishli. Chunki bir-biriga teng. I ikkinchisi o'rtadagiga qarasangiz 38 2b minus 4 44. Ya'ni mana shu uchalasi sistema. Xo'p, a bilan b ga shunday son qiymat topishimiz kerak. Mana shuni qanoatlantirish kerak. A teng 10. Aha. Xo'p, a 10 bo'lsa, mana bu nechiga teng bo'lib qola? 4a miz. 40 ga teng. Endi bizda shartda yozilgan, ya'ni 2b minus 4 imiz ham o'sha 40 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni 4a ga mana. Xo'p, demak 2b teng ekan 44 ga, b teng ekan 22 ga. Demak, shartni qanoatlantirdi hozircha. Ya'ni a bilan b natural son chiqdi. Endi s ni tekshirib ko'ramiz. Agar s ham natural son chiqadigan bo'lsa, to'g'ri bo'ladi mana shu olganimiz. Xo'p, demak, bizda s minus 1 nechaga teng bo'lishi kerak? 40 ga teng bo'lishi kerak. Demak, bundan s teng ekan 41. Demak, biz boshida aytgandek s tog' son edi. Demak, bizda shartimiz qanoatlantirdi. Demak, b 22 ga teng, s 41 ga teng. A esa 10 ga teng. Bizda qaysini so'rayotgandi o'zi? S ning qiymati orasida qiymatini toping. Ha, bo'ldi, s ni so'rayotgan o'zi. Demak, to'g'ri javobimiz 41, ya'ni mana B javob. Tushunarli-a? Xo'p, demak, keyingi misolga o'tamiz. 10-chi misol. X natural son bo'lib, 7x plus 4 juft bo'lsa deyapti. Quyidagilardan qaysi bir tog' deyapti. Demak, shartlar yozib olaman birga. X natural son. Yo, x natural son hozircha. 7x plus 4 emas, bu juft son. Endi savol. Tog' songa juft sonni qo'ysak qanaqa son hosil bo'ladi? Tog' son hosil bo'ladi. Nimaga men aynan buni yozdim? Sababi mana bu 7x imiz tog' son bo'lishi mumkin emas. Ya'ni mana shu 7x imiz nima bu yerda? Juft son. Endi bu juft son bo'lishi uchun x nima bo'lishi kerak? Juft son bo'lishi kerak, ya'ni endi juft son olib ko'rsak, ya'ni x teng bitta juft son olsak, masalan 2. Xo'p, 2 ni mana bu a javobga qo'ysak ne chiqadi? 4. Xo'p, b javobga qo'ysak 10. S javobga qo'ysak, demak 9. Xo'p, qolganlarni ham tekshirib ko'ramiz. D javobga qo'ysak 6. E javobga qo'ysak ham 10. Demak, bitta mana ko'rib turganingizda S qanoatlantirdi. Qolgani chiqib ketdi mana. Tushunarli-a? Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz 11-chi misol. Demak, bu ham ikkinchi misolga o'xshagan ekan, ya'ni yoyib tashlay emas. Mana A B va B A ikki xonali son ekan. A B ga B A ni qo'ysa 88 A minus B. Mana bu yog'i algebrik ifoda, mana bu yog'i son. Tushunarli-a? Xo'p, demak, A B ni yoyaman. 10 A qo'shuv B. B A ni yoyaman. 10 B qo'shuv A teng 88 A minus, keling, 88 A minus B. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 11 A qo'shuv 11 B teng 88 A minus B. 11 ga qisqartirib olaman hammasini. A plus B teng 8 A minus B. Qavslar ochib chiqaman. A plus B teng
8 a minus 8 b. Demek 9 b teyken 7 a'ga. Şimdi bana şuradan kanatlandırıcı son var. Yani b mana bunga teng, a ise mana bunga teng. Yani a teng 9, b teng 7. Demek bizde a b sonumuz 97 ga teng ekan. Tushunarli? Yani mana d javob. Xo'p, demak navbatdagi misolimiz 12-misol. Kvadratlar yig'indisi 25 ga teng bo'lgan ikki butun sonning farqi eng kamida nechiga teng deyapti? Demak, yozib olamiz nimalar borligini. A kvadratga b kvadratni qo'shadigan bo'lsak 25 chiqar ekan. 2 butun sonning, demak a bilan b butun son ekan. Butun son. Farqi eng kamida nechiga teng degan savol qo'yilibdi ekan. Xo'p, demak, mana shu yerdan a bilan b'ni qanotlantiruvchi keling bitta savol olib ko'raman. Misol uchun a teng desam Pifagorga a kvadrat qo'shib b kvadrat teng 25 kelsa, har doim men fikrimga birinchi o'rinda miyamga Pifagor keladi. A teng plus minus 3, b teng plus minus 4. Keyingi fikrimga keladigan narsa, har doim biri 0 bo'lishi kerak degan fikrimga keladi. A teng plus minus 5, b teng 0. Yoki a teng 0, b teng plus minus 5. Menimcha boshqa butun son qolmadi. To'g'rimi? Endi bizda butun sonning farqi, ikki xonali butun sonning farqi eng kamida nechiga teng bo'ladi? Xo'p, 13-misol. A bilan B shunga teng. Mana bu yerda e'tibor bering, bu ko'paytirish, o'rtadagi 1.12 o'q qo'ygan-ku. O'shalar ko'paytirish deb faraz qilamiz, mana bularda hammasini. Xo'p, demak yozib olaman. A teng ekan. 1 ko'paytirilgan 2, 2 ko'paytirilgan 3. Va hokazo 74 ko'paytirilgan 75. Xo'p, b teng ekan. 3 ko'paytirib 4, 6 ko'paytirib 6, 9 ko'paytirilgan 8, qo'shuv va hokazo 222 ko'paytirilgan 150. Bizdan b yig'indi A'dan necha marta katta deb so'rayapti. Ya'ni biz bo'ladiganimiz B'ni A'ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni mana shuni so'rayapti. Xo'p, demak, suratdan surat debman, uzr, hali surat qo'yganim yo'q edi. Mana bu ikkalasida ham 3 ko'paytir 4 bormi? Mana bu ikkalasida ham 3 ko'paytirib 4 bormi? Mana bu ikkalasida ham 3 ko'paytirib 4 bormi? Mana bundan ham 3 ko'paytirib 4 bor. Mana shu 3 ko'paytiruv 4lar chiqarib olsam, 3 ko'paytirib 4 emas, 3 ko'paytirib 2 ni chiqaraylik, osonroq bo'lar ekan. 3 ko'paytirib 2 ni chiqaraylik. Natijada 1 ko'paytirib 2, 2 ko'paytirib 3, ya'ni men hozir b ni yozyapman. Va hokazo 74 ko'paytirib 75 qolib ketadi. Taqsim. Xo'p, demak, maxraj qismimizga ham a ni yozaman endi. 1 ko'paytirib 2, 2 ko'paytirib 3 va hokazo 74 ko'paytirilgan 75. Qavsi bir xil bo'lib qoldi, o'shaning uchun shunday qisqartirib yuboramiz. Natijada 3 kare 2 6 lik keladi, ya'ni 6 marta katta ekan.
Çınarlı'ya. Demek doğru cevabımız bana da cevap. Navbatdagi misolimiz faktoral. Hop demek faktoral tushunchasi ozgina ta'rif berib o'tkazaman. Faktoralimiz hop demek misol uchun n faktorial teng. Ya'ni 1 dan n'gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi faktoral hisoblanadi. Faktoralimiz har doim natural son bo'lishi kerak. Endi turklarda 0 da ham natural son deb qaralgan. Bizda 0 faktoralimiz 1 ga teng. Xo'p, demak, faktorialni yaxshiroq tushunish uchun biz kombinatorikadan dars boshlamasdan oldin faktoral haqida tushuncha berib o'tib ketganman YouTube kanalimizda, ya'ni mana YouTube kanalimiz Farruh Odilov kanalida. Kim o'sha kombinatorika darslarini ko'rgan bo'lsa, hozir ozgina tushunish osonroq bo'ladi faktorialni. Xo'p, demak, misolga qaytaraman. Xo'p, demak, 14 ga 56. To'g'ri. Endi bizda 9 faktorial degani 1 dan 9 gacha ko'paytma ayrilgan. 8 faktorial deganimiz esa 1 dan 8 gacha ko'paytma. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5 va hokazo 8. Taqsim. 2 yozib qo'yik, mayli. 7 faktorial degani 1 dan 7 gacha ko'paytma. Qo'shuv. 6 faktorial degani 1 dan 6 gacha ko'paytma. Endi suratga qarasak, suratimizda 1 dan 8 gacha ko'paytma bor. Keling, mayli, erinmasdan yozdim. Natijada bizda 9 ayrilgan 1 qoladi, ya'ni mana bundan 9 qoladi, mana bundan 1 qoladi. Taqsim. Hop, endi shu yerda stop qilib turaman, chunki Zoom dasturimiz hozir 1 minutdan keyin o'chib qolishi mumkin. O'shaning uchun keyinroq davom etamiz. Agar chiqib ketsa, qaytadan ulanib oling. Biz o'zimiz chiqarib yuborganimiz yo'q. Zoom o'zi shunaqa ekan. 40 minut, 45 minut. Xo'p, yana bir bor eslatib o'taman. Zoom dasturi 40-45 minutga mo'ljallangan ekan. Ya'ni 40-45 minutda uzilib qolar ekan avtomatiki. Bunda bizda aybimiz yo'q. Shuni aytib qo'yik. Xo'p, demak, boya 50 tadan ko'p o'qituvchimiz kuzatishayotganda hozir 32 ta bo'pti. Keling, bir minutlar kutib sabr qilib turamiz. Kirib olsin hamma. Assalomu alaykum. Hozir algebrasini birinchi testini ishlayapmiz. Kecha geometriyani birinchi testini ishlagandik. Yo'q, oqtoplama, turk litsey. Bozorda ham sotilyapti ekan, lekin bozordagi xira ekan ozgina. O'shaning uchun elektron shakldan foydalansangiz yaxshi. Elektron shaklda xilamas. Ha, bor. Ha, YouTube'ga ham qo'yiladi darslar. Yo'q. Keyin ham qo'yilaveradi. Xo'p, demak, menimcha hamma kirib oldi. Xo'p, boya maxrajga kelib qolgandik. Maxrajimizda hammasida 1 dan 6 gacha ko'paytma bor. O'shani yozib chiqib erinmay. Va natijada 7 qo'shuv 1 qoladi. Teng. Xo'p, endi mana shu yerda 1 dan 6 gacha ko'paytmani mana bunday qisqartirib yuboraman. 7 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsa 8, o'sha 8 bilan mana bu 8 ni ham qisqartirib yuboraman. Natijada 7 ko'paytirilgan 9 ayrilgan 1, ya'ni 8 qoladi. Xo'p, teng. Bu degani 7 ko'paytirib 8, ya'ni 56 ga teng ekan. Demak, to'g'ri javobimiz A javobi edi.
Tushunarli. Xo'p, demak, boya bitta misol bor edi. Mana shuni hozir o'ylab qoldim. Xo'p. Mana shu ozgina hozir darsdan chiqqandim, o'zim ozgina charchab xayoldan ko'tarilibdi. Mana shu minus 5 chiqar ekan. Hozir o'ylab qoldim, qanday qilib degan savolga minus 5 ga ayirsak 0 da teng minus 5 ekan. Ya'ni biz mana shuni e'tiborga olmay ketgan ekanmiz. Ya'ni A javob xato deb berdi. Tushunarli, eng kamida degani uchun. Agar boshqasini olib qo'yadigan bo'lsa ham, misol uchun boya savol berishdi, nima minuslik ololmaymiz degan. Minus 3 bilan minus 4 oladigan bo'lsak, bir bo'lib qoladi. E minus 4 bilan minus 3 oladigan bo'lsak, minus 1 bo'lib qoladi. Agar minus 5 bilan 0 oladigan bo'lsak, bu minus 5 bo'ladi. 0 bilan minus 5 oladigan bo'lsak, bu 5 bo'ladi. Demak, eng kichkinasi minus 5 ekan. D javob. Tushunarli? E javob. Aha. Yo, bizda eng kamidan topish uchun a minus b bo'ladi. Hech qachon qo'shilmaydi kamidasi. Bizda aytyapti, ikki butun sonning farqi deyapti. Biz farqini topyapmiz. Farqini topish uchun har doim ikkita son ayriladi. Yo, kamida degani uchun emas. Mana bu misol uchun ikki butun mana keling ko'rsatay shuni mana. Ikki butun sonning farqi deyapti. Demak, biz ikkita butun sonning farqini topyapmizda. Farqini topish uchun nima qilamiz? Ya'ni o'sha ikkita sonni ayirishimiz kerak. Eng kamida bu mana shu ayirganimizda mana shu yerdan eng kichkinasini ol degani. Tushunarli? Ikki butun son ikki butun sonning farqi degani uchun A'dan B ayrilyapti. Eng kamida degani bu eng kichkinasi qaysini ola olamiz deganda. O'shaning uchun minus 5 E javob. Tushunarli? Xo'p, yana qaytaraman. Mana kvadrat yig'indisi, kvadratlar yig'indisi 23 ga teng bo'lgan. Endi u bo'lishi mumkin emas. Nimaga? Chunki hozir siz o'shani olib qo'ysangiz, minus 3 plus minus 4 deb qo'yyapsizda, uni minus 7 deb. Lekin bu yerda farqini topganimiz yo'qda. Biz yig'indisini topyapmiz faqat. Mana bu yerda mana bu yerga e'tibor bering. Sonning farqi deyapti mana. İki butun sonni farqi degani uchun har doim farqini topish uchun bir-biridan ayiramizda. O'sha yerdan kelib chiqdi. Menimcha tushunarli bo'ldi-yu bu. Keyingisiga o'tavering, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa farqi. Yaxshi, demak, xatomiz vaqtda to'g'rilab ketdik. Texnik xatoliklar uchun uzr so'rayman. Baribir hozir kech bo'lib qoldi. To'g'risini aytsam, hozir 10'da ham darsni tugatib chiqdimda. Bunaqa xato takrorlanmasligiga harakat qilamiz. Xo'p, demak. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Xo'p, 15-chi misol kelib qolgandik. Demak, 15-chi misol. X teng ekan 90 ko'paytirib 27 faktorial. Bizdan so'ralayotgan savol. Xo'p, demak, yana ekranga chizish boshlandi. O'chirib tashlaymiz mana. Xo'p, bizdan so'ralayotgan savol 28 faktorial qo'shuv 29 faktorial qo'shuv 30 faktorial teng, ya'ni mana shu x orqali ifodalashimiz kerak. Endi boya kelishdik, mana bu 1'dan 28'gacha ko'paytma, mana bu 1'dan 29'gacha, mana bu 1'dan 30'gacha ko'paytma. Endi hammasida 1'dan 28'gacha ko'paytma mavjud. O'shaning uchun men 1'dan 28'gacha ko'paytma demayman endi. 28 faktorial deb ketaveraman. Demak, 28 faktorialdan 28 faktorial chiqib ketsa 1 qoladi. 29 faktorialdan 28 faktorial chiqib ketsa 29 qoladi.
30 faktoriyaldan 28 faktoriyal chiqib ketsa, 29 ko'paytirib 30 qoladi. Teng. Endi keling mana tepadagisini men mana bunaqa qilib yozaman mana tepadagini. Xo'p, x teng 27 faktoriyal ko'paytirilgan. Xo'p, demak 28 desak 90 bo'linar ekan 28 ga. Bo'linmas ekan. Mayli, bu shunday tursin bu. Buni yoshimiz o'zi kerak emas ekan. Xo'p, demak mana shuni o'zi soddalashtirib qo'yaramiz. Teng 28 faktorial ko'paytirilgan 1 ga 29 ni qo'ysak 30, ikkalasida ham keyin 30 hosil bo'ladi. O'sha 30 ni chiqarib yuborsak, 30 chiqarib yuborsak 1 qo'shib 29 qolib ketdi. Bu degani 900 ga teng. Yoki boshqacha qilib aytsak, 90 ko'paytirib 10 ga teng. Nimaga endi aynan 90 deb yozdim? Sababi mana bu x ni biz 90 ko'paytirib 27 faktorial dedik. Endi savol tug'iladi. Bu yerda 90 ko'paytirib 27 bizga nima aloqasi bor bu yerda? 90 ko'paytirib 28 bo'lib qoldik degan. Biz mana shu 28 faktorialni mana bunday deb yozishga haqqimiz bor. 27 faktorial ko'paytirilgan 28. Ko'paytirilgan 90, ko'paytirilgan 10. Endi mana shu yerda 27 faktorial bilan 90 ko'paytmasi bizga x ni berardi. Mana o'z shartda aytib qo'ygan. X teng 90 ko'paytirib 27 faktorial. Demak, mana shu ikkalasiga x qo'yaman va 28 ni 10 ga ko'paytirib qo'yaman. 28 ni 10 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 280 va x deb yozib qo'yaman. Mana ifodalab oldik. Demak, biz to'g'ri javobimiz B javob. Tushunarli? Qavsni bo'ldi, demak, qavsni tushuntiraman. Xo'p, demak, iloji boricha qavsiga qarang. Mana. Xo'p, bir boshdan tushuntiraman. 28 faktorial, 29 faktorial, 30 faktorial. Endi e'tibor qiling, hammasida 28 faktorial bor. Faktorial degani o'shangacha bo'lgan natural sonlar ko'paytmas. Bunda 28 faktorialdan 28 faktorial chiqib ketadigan bo'lsa 1 qoladi. Mana bundan 28 faktorial chiqib ketadigan bo'lsa 29 qoladi. Mana bundan 30 faktorialdan 28 faktorial chiqib ketsa 29 ko'paytirib 30 qoladi. Shu yerga tushundingiz-a? Endi 1 ga 29 qo'shdim, 30 bo'ldi. Endi ikkalasida ham 30 bormi? Endi o'sha 30 mana bu yerga shunday chiqardim, 1 qo'shib 29. Ya'ni 900. 900 dan keyin 9 ko'p 90 ko'paytirib 10 deb yozdim va nihoyat mana bular hosil bo'ldi. Demak, yaxshi. Keyingi misolimiz. 16-chi misol. 150 faktorial sonning oxiri nechta 0 bilan tugaydi? Nechta 0 bilan? 37 ta. Yaxshi. Demak, umumiy formula yozib olamiz. Qandaydir n faktorial sonni oxirida nechta 0 bo'ladi degan savol tushsa, n taqsim 5 butun qismini olamiz har doim. Qo'shuv n taqsim 5 ning kvadrati qo'shuv n taqsim 5 ning kubi va mana shu tartibda ketaveradi. Endi bu qachon to'xtatamiz degan savolga, qachonki agar mana shu kasrimiz qandaydir n taqsim 5 da nnchisi to'g'ri kasr bo'lgancha to'xtatamiz. Ya'ni to'g'ri kasr bo'lib qolmi to'xtatamiz. Agar noto'g'ri kasr bo'lsa davom etaveramiz. Xo'p, demak, misolimizga qaraydigan bo'lsak, 150 faktorial nechta 0 bilan tugaydi deyapti. Demak, n o'rniga 150 qo'yib hisoblaymiz. 150 taqsim 5 qo'shuv 150 taqsim 25 qo'shuv. Endi 5 ni kubini hisoblayapman, qarang. 150 taqsim 125 qo'shuv. Keyingisini ham yozib qo'yaman tushuntirish uchun. 625. Endi qarang, mana shu yerdan bu yog'ini olmayman. Sababi bu yog'i hammasi to'g'ri kasr bo'lib ketadi. Demak, o'chirib tashladim. Va mana shularni hisoblayman. Endi bitta narsa, sonni butun qismi degan tushuncha bor. Endi sonni butun qismi tushunchasini agar kengroq tushunishni xohlasangiz,
Gümnazo kütüphane Telegram kanalıga boya taşladım. Video dersle ketma ketligini. O'shani oxirida ko'k yozuvda sonni butun qismi va kasr qismi degan ko'k yozuvda yozilgan bor. O'shaning ustiga bitta bossangiz, butun qism va kasr qismida umumiy ma'lumot berilgan. Tushunarlimi? Xo'p, demak, 150 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak 30, 150 ni 25 ga bo'ladigan bo'lsak 6, 150 ni 125 ga bo'ladigan bo'lsak 1, demak qo'shamiz 37 ta 0 bilan tugar ekan. Demak, to'g'ri javob. Navbatdagi misolimiz 17-chi misol. Ko'paytmaning qiymati necha xonali son bo'ladi? Endi har doim shunaqa xonali son keldimi, o'shani iloji boricha 10 darajasi engga olib kelish kerak. Ya'ni 2 va 5 dan. Xo'p, endi buni qanday olib kelamiz degan savolga javob berib o'taman. 4 ni 10-chisi ko'paytirilgan 15 ning 3-chisi ko'paytirilgan 25 ning 8-chisi. Endi e'tibor qarating. 4 ni 2 ning kvadratining 10-chisi deyman. Ko'paytiruv. 15 ni 3 ko'paytiruv 5 ning 3-chisi. Ko'paytiruv. 25 ni 5 ning kvadratining 8-chi darajasi teng. Xo'p, 2 ning kvadratining 10-chisi mana bu ikkita bir-biriga ko'paytiriladi. 2 ning 20-chisi bo'ladi. Ko'paytirilgan 3 ning 3-chisi hamda 5 ning 3-chisi. Ko'paytirilgan 5 ning 16-chisi. Bunday qilishimizga maqsad menga 2 va 5 kerak. Nimaga? Chunki 2 va 5 dan men 10 hosil qila olaman-da. Xo'p, 2 ning 20-chisi ko'paytiruv 3 ning 3-chisi ko'paytiruv 5 ning 19-chisi adashmasam. Bu 16 bo'lsa, mana bu 3 ga qo'shilsa 19 bo'ladi, to'g'rimi? Adashmadim-a? Xo'p, demak 2 ning 20-chisi mana bunda yoza olaman. 2 ko'paytiruv 2 ning 19-chisi. E 3 ni kubini hisoblab qo'yaver, 27 ko'paytirilgan 5 ning 19. Endi e'tibor qarating, mana bu 2 ni 19 bilan 5 ni 19-chining darajasi bir xil. Men mana shu ikkita daraja mana shu shaklda yoza olishim mumkin. 2 ko'paytiruv 5 ning 19-chisi qilib. E 27 ni 2 ga ko'paytirib qo'yaman, 54 teng. 54 ko'paytiruv 10 darajasi 19, ya'ni 2 kara 5imiz 10. Mana darajada 19. Bu nima degani? Bu 59 54 orqasida 59 deb uzr. 54 orqasida 0 bor, ya'ni 19 da 0 bor. Endi bu 19 da 0 bo'lsa, mana bu yerda yana 2 ta xona bo'lsa, jami xonalarimiz 21 xona ekan. Tushunarli? Demak, o'shaning uchun A javob. Xo'p, keyingi misolimiz 18-chi misol. A, B bilan musbat butun sonlar bo'lib, demak, shartini ketma-ket yozib ketaveraman chekiga. A bilan B musbat ekan hamda butun son ekan. Butun son bo'lib shartni qanoatlantirsa deyapti. A plus B ifodadan eng kichik qiymatini toping. Demak, shartni yoza olaman. 5 a minus B taqsim B teng 11. Ko'paytirmoq bo'lsa 5a minus b teng 11 baga. Xo'p, 5a teng 12 baga. Demak, eng kichigini so'rayapti. Eng kichigi mana bo'ladi. Ya'ni xo'p, demak a emas, mana bunga teng holat, b emas, mana bunga teng holat. Xo'p, demak b teng ekan 5 ga, a teng ekan 12 ga. Demak a plus b eng kichkina qiymati, minimum qiymati 17 ekan. Demak biz to'g'ri javobimiz 17, ya'ni men a javob. Tushunarli? 19-chi misol. Har qanday n soni uchun quyidagilardan qaysi biri har doim juft son bo'ladi? Xo'p, demak har qanday n soni uchun quyidagilardan qaysi biri juft son bo'ladi? Xo'p, demak eng oz soni birinchi 0 qo'yib ko'ramiz. 0 qo'ysak, mana bu 1 bo'lib qoladi. Bu 2 bo'lib qoladi, uzr. 2 bo'lib qoladi. Chunki mana 1 qo'shuv 0 qo'shuv 1 2. Bunisi 1 bo'lib qoladi. Mana bu nimamiz? Minus 1 bo'lib qoladi. Mana bu nimamiz? Demak, 1 faktorial 1 ga teng, 0 faktorial 1 ga teng,
Bir. Üç o kadar iken. Mana bunumuz. Bir. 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 Üç o kadar iken. Demek kaysi holatda juft bo'layapti? Hop demek mana shu yerda hozir endi o'rniga bir qo'yganimizda-chi? Endi o'rniga bir qo'ysa o'zgarib ketarkan. Qarang. A javobda. 1 qo'shib 1 qo'shib 1 teng 3. Hop B javob. 1 qo'shib 1 qo'shib 1 teng 3. C javob. 1 ayrilgan 1 ayrilgan 1 teng 1. D javob. Hop 2 faktorimiz 2 ga teng, 1 faktorimiz 1 ga teng. Xo'p, demak qo'shadigan bo'lsak 4. E javobimiz demak E javobni qo'yadigan bo'lsak 2 ga qo'shib 3 qo'shib 1 teng 6. A, S minus 1 bo'ladi. Doğru. Uzr, adashmam. Endi mana shu yerda mana shu javoblar chiqib ketyapti, e'tibor qarating. Endi o'rniga 2 qo'yib ko'raman. Faqat D bilan E'ni solishtiraman. Xo'p, D ga 2 qo'yadigan bo'lsak, 2 plus 1 3 faktorial 3 6 ga teng. 6 ga teng. Hop demek 6 qo'shuv demek 2 faktorimiz 2 ga teng, 1 faktorimiz 1 ga teng. Demek qo'shadiganimiz 9. Hop E javobga qarayman. 2 ning kvadrati 4, 3 ning kvadrati 9, 1 teng 14. Yoki boshqacha qilib ishlasak ham, misol uchun 3 nimiz bu har doim tog' sonmi? Birimiz ham har doim tog' sonmi? 2 nimiz har doim juft son, to'g'rimi? Endi tog' songa tog' sonni qo'ysak, juft son bo'ladi, juft songa juft sonni qo'ysak, baribir yana juft son qolsa bo'ladi. O'shaning uchun E javob. Xo'p. Va oxirgi 20-chi misolimiz. A bilan B natural sonlar bo'lib, agar A plus B 20 bo'lsa, A buni eng katta qiymati qanchaga? A buni qiymati eng kichik qiymatdan qanchaga katta deb. Xo'p, demak bizga A plus B berilyapti yig'in. Xo'p, demak A plus B teng ekan 20 ga. Bizda A ko'paytirib B, ya'ni mana nuqtacha degan ko'paytirilgan degan mana. Mana bu yer. Ifodaning eng katta qiymati eng kichik qiymatdan qanchaga katta, ya'ni bizdan so'ralayotgan savol A b ikki xonali A b ko'paytmadan xonali songa o'rgan qo'yibman. A ko'paytirib B dan ayırsak B ko'paytirib A'ni. Ya'ni B ko'paytirib A emas hozir. A ko'paytirib B dan. Ya'ni bittasi minimum qiymat, ikkinchisi maksimum qiymat. Ya'ni eng kattasidan eng kichkinasini ayirsak farq qancha bo'ladi deb so'rayapti. Endi buni eng katta qiymati yig'indini qachon yurishadi? Ko'paytma bo'lganda, ya'ni A teng B bo'lganda. Ya'ni ikkalasi teng bo'lishi kerak 10. Demak, bizda ko'paytmamizda eng katta qiymati maksimum qiymati 10 ko'paytirib 10. Ya'ni 100 ga teng. Endi A ko'paytirib B ning eng kichik qiymati, ya'ni minimum qiymatimiz. Endi bu yerda A B natural son degan uchun A ni 0 deya olmaymiz. A teng 1, B teng 19. Demak, eng kichik qiymat 1 ko'paytirib 19, ya'ni 19 ga teng. Bizda o'sha farqini so'rayapti, o'shaning uchun 100 dan 19 ni ayirib qo'yamiz. 81 ga teng. Demak, to'g'ri javobimiz 81, ya'ni A javob ekan. Mana. Shunday. Demak, shu bilan bugungi turk litsey testimizda birinchi mavzusini tahlil tugadi. Bugun eslatib o'taman, 3-chi darsimiz bo'ldi. Turk litseydan kitobidan esa 2-chi darsimiz.
Xo'p, demak, video darslarda yozib olingan variantini hamkor kanallarimiz DTMHM, YouTube kanalimizda Farhodil kanali, e-Faktorial onlayn va offlayn ta'lim markazi va Gulnoz kutubxonasi, ya'ni Gulnoz opa Telegram kanaliga joylaymiz. Xo'p, demak, kech bo'lishiga qaramay hammalaringiz Zoom webinarda darsda qatnashgan uchun hammalaringizga kattakon rahmat. Xudo xolasa, mana roza Ramazon oylarida yaxshi kayfiyat bilan o'tkazish hammaga nasib qilsin.